الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. السلام عليكم. أهلا بأستاذنا، كيف حالكم؟ سامحونا نزعجكم شوية، بس عندكم فسحة بعد 5 دقائق صح؟ كل فحصة ممكن يطلعوا فوق شباب كلهم. كان عندنا كمسابقة أو شيء زي كذا، نجلس مع الشباب. كنا أردنا نصور التنفس، إن شاء الله سنكون في المسجد كلنا بهدوء، تمام؟ ما شاء الله كلام يكون كله بالعربي هنا صح؟ نعم والله. حامل العرب أنت شنو أصلا؟ خب خالد اصعد الى المسجد. خالد عبد الرشيد الى المسجد. مسجد اوه تقني مسجد. السلام عليكم. اهلا استاذ، كيف حالكم؟ شلونك؟ الله يبارك فيك، حياكم الله. معلش قطعت كلامكم شويه، بس اردت ازوركم وكنت اطلبكم تطلعوا فوق في الفسحه في المسجد فوق. الان في الفسحه يعني مع بدايه الفسحه خلاص. ايوه تمام، يلا شكرا. السلام عليكم. بس كيف قرامز ما سنكم تشقولي بس بو مدرسه Qur'onni o'rgatishlik va hamda arab tilini o'rgatish va o'zimizni O'rta Osiyoda va Turkiyada keng tarqalgan asosiy mazhab bo'lgan Abu Hanifa rahmatullohi alayhni mazhablariga binoan Hanafi mazhabda din asoslarini o'rgatishlik uchun qurilgan madrasa. Ya'ni muallim alayhi mas'uliyat kabira. Avvalan, u laysa muallim faqat, ya'ni u muallim va murabbin va shayx va riyodi va ustoz va kulli shay'i bisnisba lil talib. Ya'ni at-talib yanzuru ila al-muallim huwa kulli shay'i fil hayat. Huwa al-qudwa. Ya'ni ar-rasul sallallahu alayhi wa sallam qudwatuna ala madar al-sinin. Lakin al-muallim qudwa amamahu hayya. Fa huwa yanzur kayfa yatakallam, kayfa yanzur, kayfa yashrah, kayfa yahtadin at-tullab, kayfa yusa'id al-muhtaj, hakadha. Al-muallim 'indana fil islam ليس معلم فقط، معلم ومربي يعني. بير مسجد 5 محل نماز استاذلار билан шу ерда ўқишади ва мана теннис столларгача бор. Танафсларни ҳам шу ерда ўтказишади. Яъни тополонни шу ерда қилиб олишади дарсдан ташқари пайтлар. Наъм, южад майза фи ҳаула ат-туллоб аннаҳум яъни احسبهم على الفطره السليمه يعني كالشيء السهل العجينه التي ممكن تشكل فيها كما تريد يعني هم ما شاء الله يعني بعض الاولاد سنهم صغير جدا 6 7 8 هذا رائع في طلب العلم ما تريد ان تغرسه تغرسه بسهوله حفظ القران متون متشابهات نحو صرف يعني طبعا مع الوقت لكن هو ما شاء الله كالعجينه في يدك انت تشكله كيفما شئت وستسال عنه امام الله سلار بلان برينج اورندان سوري ديغان نرسان بولاجونلار بز بو يردا حاضر Qur'on o'qishlik uchun, Qur'on yodlashlik uchun to'planganmiz. Hamma o'zini fikridagini aytsin. Nima qilsa odam baxtli bo'ladi? Ibodat qilsa, Qur'on o'qisa. Qur'onga amal qilish. Tavhid. Sadaqa berish. Odan keyin haj qilish. Namoz o'qish. Odan keyin oraza tutish. Odan keyin zikr qilish Allohga. Bolajonlar, sizlarning aytgan gapinglar to'ppa to'g'ri. Namoz, zakot, haj, ibodat, sadaqa, bular bilan odam baxtli bo'ladi. Qur'onda faqatgina bu emas, balki bundan tashqari odamlar bilan qanaqa muomala qilish aytilgan, odoblik, axloqli bo'lish aytilgan, qanaqa qilib oldi-sotdi qilish, tijorat qilishlarni o'rgatilgan, kasbkor qilishni o'rgatilgan, yaxshi muomalada bo'lishlik, birodarlik qanaqa bo'ladi. Hatto bilasizmi? Demak, Qur'onga amal qiladigan bo'lsak, baxtli bo'lamiz. Qur'onda faqatgina ibodat emas, balki muomalalar ham o'rgatilgan ekan. Madrasaga keladigan bolalarning aksariyati qatnab o'qiydigan bolalar. Masalan, bizda 2 vaqtda kelishadi, ya'ni ertalabki va abeddan keyingi vaqtda. Ertalabki vaqt soat 8 dan 12 ga davom etadi. Keyingisi soat 3 dan 5-6 gacha davom etadi darslarimiz. Ertalab maktabga boradiganlar maktabdan keyin, ular maktabdan 2-3 orasida maktabni tugatib chiqishadi va 3 ga bu yerga kelishadi. 5-6 gacha Qur'on ta'limini olib, uyga qaytishadi. Abeddan keyin, ya'ni soat 1 da, 1:30 2 da maktabga boradiganlar 8 yoki 9 kelishadi bu yerga, 12 gacha bu yerda Qur'on ta'limini olishadi, so'ngra maktabga borishadi.
هناك أساليب تسمى أساليب التعلم النشط. نعم. أنت تجعل هذا المشاغب ليس عنده وقت يشاغب. نعم. في داخل الصف الدراسي يعني. مثلا وسيلة من ضمن الوسائل، أنا هذه المقاعد أغيرها كل يومين مثلا، هكذا هكذا. نصنع مسابقة مثلا، أكتب كلام كثير وأقول أول طالب مثلا سيكتب سيجلس أمامي، ونفعل هذا صف المتفوقين. فمثلا محمودوف هذا مشاغب، لا يتكلم حتى يكتب أول واحد ويكون متفوقا ويجلس في الأول، ومثله كثير. هذه وسيلة يعني. من ضمن الوسائل الأخرى أن هو عنده طاقة زائدة، فيعاونك أثناء الدرس في مثلا الاتيان بشيء، يساعد في شيء في الخارج مثلا بعد الدرس. عليكم السلام ورحمة الله. نحن نصور. فالذي عنده طاقة زائدة ممكن تستغله في نفع المدرسة، ليس نفع الصف فقط يعني. في أوقات الفراغ ما شاء الله محمودوف عبد الرؤوف ينظفون، يساعدون في كل شيء. سلرجة بتنارس أي تمان الله تعالى رسول الله صلى الله عليه وسلم جاء وحط طغنة altın qilib tilla qilib ko'rsatgan. Xohlasangiz Uhud tog'ini sizga tilla qilib beraman degan. Lekin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam buni qabul qilmadilar. Puli ko'p bo'lsa odam baxtli bo'lmas ekan. Amal bilan odam baxtli bo'lar ekan. Allohning aytganini qilishlik bilan odam baxtli bo'lar ekan. Shuning uchun sahobalarning ichida faqatgina ustida bitta ko'ylagi bor sahobalar bor edi. Lekin baxtli yashashardi. Voy ulum yo'q, mana bunim yo'q deb turib hasrat qilishmas edi, yig'lashmas edi, yuraklari siqilmas edi, kasal bo'lib qolishmas edi, yurak kasal bo'lishmas edi, voy yuragim siqilib qoldi deyishmas edi ular. Qaytaga Alloh yo'lida deganda bor pullarni Alloh uchun berib yuborishardi. Masalan Abu Bakr roziyallohu anhu hayotlar bo'yicha 3 marta, 4 martalab butun hamma narsalardan voz kechib yubordilar Alloh uchun. Va shunga o'xshagan ko'p sahobalar. Demak, boy sahobalarchi. Boy sahobalar pullari bo'lgan, Alloh yo'lida ishlatishligi uchun bo'lgan kishini pullari. O'zlari mazza qilib yashashligi uchun emas. Masalan, Abdurrahmon ibn Auf degan sahobiy bo'lganlar. Eshitganmisizlar? Kim Abdurrahmon ibn Auf? Savdogar, yana eng boy sahobalardan bo'lganlar va 10 ta jannatdan bashorat berilgan sahobani bittasi bo'lganlar. Abdurrahmon ibn Auf. Shunaqangi pullari ko'p bo'lgan, shunaqangi boy bo'lganlar. Iftorlik paytida dasturxonga ovqat olib kelishadi. Og'iz ochishga ozgina qoldi. Deya o'tiradilarda ovqatga qarab turib Mus'ab ibn Umayr degan sahoba eslarga tushib ketadi. Birga yashashganda Mus'ab ibn Umayr bilan. Islomni boshidan islomga kelgan sahobalardan Mus'ab ibn Umayr bilan o'rtoq bo'lishgan, do'st bo'lishgan bular. Mus'ab ibn Umayr Uhud jangida shahid bo'ladilar. Abdurrahmon ibn Af aytadilarki, Mus'ab ibn Umayr Uhud jangida shahid bo'lgan edi. Shunchalik kambag'alligimizdan Mus'abni kafanlashga kafanlik topilmagan edi. O'rashga bir mato topilmagan edi. Bir kiyim bilan boshini o'tib yopsak, oyog'i ochilib qolardi. Oyog'ini yopsak, boshi ochilib qolardi. Oxiri boshini yopib turib, oyog'iga izxir degan o't bor edi, o'sha o'tdan qo'yib turib ko'mgan edik dedilar. O'rtoqlarni eslab yig'ladilar. Keyin iftorlik ham qilmay qo'ydilar, bo'ldi yemayman dedilar. Boy bo'lmasam, hamma narsalari bor. Ular nimani eslab siqilyaptilar? O'rtoqlarini eslab. Musulmon birodarlarni, sahobalarni eslab turib, voy pulim kamayib qoldi, bo'lib qoldi demas. هناك مدرس معلم ومدرس ليس معلم، فالمعلم هذا يربي الطالب إلى جانب التدريس. لذلك حتى في معظم الدول تسمى وزارة التربية والتعليم، ليس تعليم فقط. يعني ممكن تجد ما شاء الله أخ فاضل، يعني أستاذ فاضل على علم كبير، لكنه لم يمارس التعليم والتربية، فستأخذ منه جانب التعليم لكن سيفقد معاني التربية كثيرة، والتربية أهم في هذا السن الصغير. لبسكم بدلة أبيض يعني، وسيخرج في الإعلام ويكون خاص أم سيحذف في المونتاج. نعم، يعني كنت أعمل في مكان آخر قبل ذلك، فصلوا لنا كل معلم حسب مقاسي، يعني هذا الزي الأبيضان، لم أتعمد شراء شيء أو كذا يعني. إنه بو بز مدرسة مزدا قلبو قيديان بالله رمبر أزاغ بلان إكي يل بيرد إلم عالش هذا. Ular mana ko'rdinglar, arab ustozlar bor. U ustozlarimizni qiroatlari mukammal. 10 ta qiroati shu Kulliyatul Qur'onil Karimni bitirgan ustozlar. Ana shu ustozlarda ta'lim oladi, bu yerda qolib o'qiydigan bolalar. 2 yil mobaynida Qur'onni chiroyli o'qish, tajvid bilan xatosiz o'qish, bu ta'limni olishgandan keyin yodlashga kirishishadi. iqtidorli, zakovati oliy bo'lgan bolalar 1,5 yil, 2 yilni ichida hofiz bo'lib bitirib chiqadi, alhamdulillah. Zakovati o'rta yoki pastroq bo'lgan bolalar, masalan 10 pora, 15 pora, 20 pora yodlar. Lekin ularni nimasi ilmi, Qur'on o'qish va tajvid bilan o'qishdagi bo'lgan ilmi
yukarı derecede boladı. Çünkü ularının ustazları şu aynen Araplar ve bugün de hem şu 10 kıraatı mükemmel Araplar. Bu bizde asas olarak şu narsanı kılamız. Bu asas ki kigin müstakbaldaki, gelecekteki ilimlerini şu asas ki kurup barışa varadı. Mesela bu bizim madrasamızda okuyan bollarını gelecekte ularının içinden mühendislerini görüşümüz mümkün. Tabiplerini, doktorlarını, uçuşçularını hem görüşümüz mümkün. Yani dünyavi ilimini hem egallasın. Biz bu yerde 10 yıl, 5 yıl, 10 yıl üşlep duruş maksadımız yok. Yani bana şu bir yerde alışken ilimge asasen hayatlarını devam ettirişedir de yavmettemiz. Maksadımız şu. Osman ibn Affan, cüde boy sahabelerden bugün bu kişi. O kişini Şam diyarlarından Medine'ye 1000 tüyeler kırıp geldi. 1000 tüyə təsəvvür qılıbsalam uzun 1000 tüyəni 1000 tüyə bitta tüyəni uzunluğu təqribən 2 metr bolsa 2 metrdə 1000-ə köpərtirsələr qança boladı? 2000 boladı. Arasında azgina məsafə bilan demək 2.5 kilometr boladı uzunluğu. Karvon uzun karvon üstüdə ticarətlər bilan Madinaga kirib Madina topalon bo'lib ketadi. Ya'ni changi chiqib ketadi Madinadan. Shuncha tüyə kirgandan keyin katta-katta ticarətçilər kelib aytishadiki biz sizga birga bir qilib beramiz foydani. Yo'q, ba'zilar birga 5 qilib beramiz deyshadi. Ya'ni 1000 liralik narsa bo'lsa 5000 lira qilib beramiz ustiga. Bizga soting, biz bozorda sotamiz buni deyshadi. Usmon ibn Affon aytadilar, yo'q, men birga 10 qilib beradiganini beraman, bilaman dedilar. Ular aytishadiki, Madina tijoratchilarining ichida bizdan ko'p beradigan topa olmaysiz. Biz eng ko'p beramiz, birga 5 qilib beramiz. Ya'ni 5% sizga foydasi bilan beramiz. Deyishganda Usmon ibn Affon men birga 10 qilib beradiganini bilaman dedilar. Kim ekan u desalar, Alloh yo'lida kim bir narsa beradigan bo'lsa, Alloh unga 10 barobar qilib beradi. Alloh uchun hammasini berib yubordim dedilar. Ya'ni azginasini ham emas, foydadan bir qismini ham emas, yarmini ham emas, 3dan 2sini ham emas, hammasini berib yubordilar. Tuya puyasi bilan birga butun Madinadagi kambag'allarga tarqatib yubordilar. Musulmon boylar mamnaqa bo'ladi. Musulmon boylar o'zim mazza qilib yashayman. Yoki o'zim boy bo'lib yashayman, o'zimni mashinam zo'r bo'lsin, uchastkalarim zo'r bo'lsin demaydi. Musulmon birodarlarim yaxshi yashasin deb tijorat qiladi u. Topgan pulini musulmonlarga beradi. O'zi ham yashaydi, boshqalarga ham yashatadi. Buni bizga Qur'on o'rgatadi. Tushundinglarmi bolalar? Yana bir narsa aytaymi sizlarga. Qur'onni o'qib ibodatlarni, ajr-savoblarni olishlik bilan birga Qur'ondan biz hozirgi paytda ilm rivojlanib katta-katta professorlar, musulmon bo'lmagan professorlar, olimlar, dunyo fanlarida doktor bo'lgan odamlar bahs qilib, izlanib, yillarcha izlanib turib, mana shu haqiqatga yetdim degan tochkasini Qur'ondan topilib turibdi hozir. Juda ko'p bunaqangi holatlar. Sizlarga juda ko'p misol aytishim mumkin. Masalan, Qur'on ustidan kulganlar bo'lgan ba'zilar. Qur'onda noto'g'ri gapirilgan degan islom dushmanlari. Qanaqa ekan deysa, aytilibdi sizlar Qur'oninglarda chumolini gapini Sulaymon va askarlari bilmasdan sizlarni parchalab yubormasin deyilibdi. Parchalash aytilgan. Parchalash degani stakanni tashlab yorsa sinishini parchalash deyiladi. Ezvormasin deyish kerak edi. Topgan xatosini qaranglar bularni. Ezvormasin deyish kerak edi, bu yerda bo'lsa parchalamasin deyilibdi. Xato aytilgan bu. Ha shunaqami? Ha shunaqa bo'pti. O'zlari qidirib-qidirib qarashsa chumolini badani parchalanar ekan, ezilmas ekan. Alloh taolo bu narsani bilib turib Qur'onda aytib qo'ygan. Chumolini badani ustida xuddi shishaga o'xshagan modda bo'lar ekanki, bossa sinar ekan, maydalanar ekan, ezilib qolmas ekan u. Pashsha eziladi, bitta ursanglar pashsha eziladi, o'ladi. Lekin o'xshab berdi bola, qara qilish qilib. Xo'p, pashsha eziladi, lekin chumolini bossa qirs qilib sinar ekan bu. Keyin ular shunaqa hamda iymon ham ketirishmaydi. Ha, shunaqa hamda indagi qolaveradi keyin. هذه المربعات والدوائر التي أفعلها يعني تجذب انتباه التلميذ أكثر. مثلا ممكن أكتب سطر كامل وأملأ السبورة كتابة لكنه يكون شكله ممل. فهناك من الشخصيات شخصيات نظرية أو بصرية يؤثر فيه اللوحة وتؤثر فيه الدائرة والمربع. من أجل ذلك يعني صنعت بعض اللوحات في الصف. هذا مثلا هو جالس إذا كان وقت مثلا وقت الكتابة وانتهى من الكتابة لا يفكر في عمل شيء، ممكن يقرأ في لوحة تعلمها أداب طالب العلم وهكذا، معظمهم الحمد لله يعني يعرف القراءة والكتابة. من ضمن الأشياء التي تخطف بصره السبورة طبعا وهي أهم شيء. فمثلا تكتب في شكل دائرة، لوحة، وردة، وتكتب بداخلها، هذا جيد.
هذه فعلناها للطالب المتميز في اللغة العربية لكل شهر، حتى كتبنا فيها لهذا الشهر. فطبعا هذا أول شهر لي في المكان، لم أكتب ولا اسم فقط، يعني في نهاية الشهر أختبر وإن شاء الله أكتب اسمه. وممكن يعني تفعل مثلا هذا الجانب، تكتب مثلا محمود ضيف 0/10. طوال الحصة هو يراها يحزن، تقول له الحصة القادمة إن ضبطت أمسحه وأكتب 10/10. يعني وسائل هكذا. في وسيلة أخرى كنت أقول لهم، الذي يتكلم ونحن نقرأ أو نكتب الشيطان يضحك عليه. طيب ما واجبه؟ يقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وينتبه. هو الشيطان لا يريدك أن تتعلم، سواء أثناء قراءة القرآن أو كتابة اللغة العربية. هذا علم، يعني هذا علم، كتابتك هذه علم. حتى بعضهم يتضجر من كثرة الكتابة، أنا أقول له كلما تكتب أكثر ستكون عالما إن شاء الله. فهذه الكلمة أنه سيصبح عالما تشجعه كثيرا. يعني محمودوف ما شاء الله أصبح عنده صبر على الكتابة وخطه تحسن كثيرا، يعني لأننا نكتب يعني بخط النسخ، يعني يكاد يكون واضح. يعني بالتسلر جانا قذروا مصاريت بيرمان مصر داك بيراميدا مصر كيم بورجان مصر دا بيراميدا لاربور كاتا توشلدن يسالجان أبلر سن بورجامس كاتا توشلدن خورجان لكن نتقدر كيلومتر أطرافتا توش يوغكين عموما، يعني توش خير دام كيرش كان حالا جتة من خلف فکر، بو من نقدیه ده، بلوش، من نقدیه ده، جلّا قرگان دیه ده، اون نقدیه ده، بو هیچ قنقنگی، اونو جواب، آنق، تنق جواب یوق. بیت آدم ات کنه کن، قرآن ده بونو جواب بار، قنق لینگن، نم قنق لب قرگان بوم مثلا پیرامید دندیسا، الله تعالا قرآن ده فرعون تلدن هامانگ ات کن سوزن کیلترگن، اوقید لی یا هامانو علی الطین، لایج علاو یاقن، یعنی برنش لای قلب، لاین علاو بلند پشرب. تاش تیکلب قطرب کین خوریم اونا. دب مسلمانlar قرآن دار جامبنا اتیبر شد بودن استن. خلاص بس قرآن گه نمی‌چون بس گه اجر سواب بولاد. قرآن برام بس بختی بولاد. چونکی قرآن بتون حیات تگه معمولار نیه چی ما بس چون سیاسی ما اقتصادی ما علمی ما کنکنگی تمام دن بول مثلا قرآن بس چون یه چیم بولاد. چون دیلامه شونو چون بس قرآن فقط کن یاد لب یمس بلکه قرآن معنالار نه بلش که oshqishimiz kerak, uni qiziqishimiz kerak, ma'nosi nima degani bu deb. Hatto bitta kalimada farq qiladi bolalar. Bitta kalima keltiriladi, Alloh taolo bejiz keltirmaydi shu kalimani. Albatta bir ma'nosi bo'ladi, hatto harflargacha. Shunga bolajonlar Qur'on o'qib faqatgina yodlab kifoyalanmasdan, balki tarjimasini ma'nolari bilan birga bilishimiz kerak. Ana shunda keyin biz katta olim bo'lganimizda dunyoning professorlariga ham dars beradigan bo'lamiz. Qur'onni o'qib ma'nosini bilganimizdan keyin bir professor kelib maqtanadigan bo'lsa, unaqa emaslar, mamlaqa emaslar desa, bizni Qur'onimizda bunaqa deyilgan deb turib, shuni ovozini o'chirib qo'ysa bo'ladigan bo'ladi. Hamma tomondan, iqtisod tomondan ham, siyosat tomondan ham, ijtimoiy tomonlardan ham, ilmiy tomondan ham, hamma tomondan. Demak, bolalar, sizlar faqatgina Qur'onni yodlab emas, balki buni o'rganishlar kerak. Bir hadis bor, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilar: "Khayrukum man ta'allamal Qur'ona va 'allamahu." Ta'allama nima degani? O'rganish yoki faqat yodlashmi? O'rganish va o'rgatish nimani o'rganiladi? Birinchi, Qur'onni o'qishni o'rganamiz, tajvidlarni o'rganamiz, ma'nolarini o'rganamiz, bunga amal qilishni o'rganamiz. Tushundinglarmi bolalar? Ko'rdinglarmi, payg'ambar alayhissalom bitta kalima bilan nechta narsani tushuntirib beryaptilar. Sizlarning eng yaxshilar nima ekan? Birinchisi, Qur'onni o'rganganlaringiz va o'rgatganlaringiz. O'rganish nimani o'z ichiga olar ekan? O'qishni, tajvidini, ma'nolarini, uning ichidagi bo'lgan ilmlarni o'rganish o'z ichiga olar ekan. Svetlar. Tik tursanglar bilasizlar, o'rtachamisizlar, balami kichkinami? Ha. O'rtacha. Bu yoqqa, bu yoqqa. Mana, mana o'rtaga, bolalar. Men o'rtaga, men orqamga, mana eng kichkinalar bu yoqqa. Sab. Sir deb turinglar, jilmayib. Sir.